Qaranglar, qanaqa chiroyli yoqqanini. Haqiqiy qish keldi desam bo'ladi. Bundan oldin yoqqani bunaqa zo'r yog'magandi. To'g'risini aytsam, uyga kirgim kelmayapti. Qo'lim yaxlit qolsa. Mazami? Sen bir respublikaga yoqapti adashmasam. Mazami? Ishladi. Bakoyin. Bakoy deydimi? Shuni qog'ozini ko'tarib qo'yibdi, bo'lmasam qortaga qolib ketsa kerak adashmasam.